Va nihoyat uxlatdim, opajon, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Oling. Oling shirinlikda, mevalardan yeb o'tiring. Yebman, yebman. Keling. Turing, choyni yangilab keling. Oyjon, choy qaynoq turibdi-ku? Opam kelganlarga yana o'zgarib qoldingizmi? Nima? Oyi. Hayam keliningiz bilan yarashmadinglarmi? Nima? Men senga urushdik deganmidi? Deyish shart emas, ko'rinib turibdi-yu mana. Ha, o'tgan safar kelganimda ham tars-turs qilib kirib ketgandi keliningiz. Siz qovoq tumshuq qilgandingiz. Nimani bo'lish olmayapsizlar, oyi? Tushunmayapman. Menga qara. Ko'rding-ku? Tili o'n qarish. Seni boram demaydi-ya. Nima? Men o'zgarib qolganmishmi? Ko'rdingmi gapini? Axir men qaynonaman-ku. Oyi, ha o'zingiz ham endigina bolasini uxlatib kelgan kelinga choyni yangilab keling dedingiz. Kelganimga hali ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Choy hali issiqqina turibdi, sovgani yo'q-ku. O'tirsa yaxshi bo'lardi gaplashib. Damlaydi. Qiladi. Kerak bo'lsa 10 marta choy damlataman. Kelin, vazifasi. Qars ikki qo'ldan degani rostda, oyi. Hech biringlar bir yon beraydimisizlar? Bunaqada bir umr ham yarashmaysizlar. Doim mana shu ahvolda yashaysizlar. To'g'ri. Sen yonini olib turganingdan keyin basharamga qarab turib, ko'rding-ku gapirganini, gap qaytarishini. Endi u ham o'tirgisi kelgan, suhbatlashib, gaplashib o'tiramiz degandi. Endi sen qoluvding menga aql o'rgatadigan. Hay. Soliha qizi. Soliha. Lappi bujon. Hay qizim, suv olib chiq. Gullaringga suv qo'yamiz. Xo'p bo'ladi bujon. Mana bujon. Mana suv. Chiqindilar olib chiqib ketyapsan. Ha bujon, uyda chiqindilar yig'ilib qolgan ekan. Shunga olib chiqishga ketyapman. Qizim, mayli, olib boraman. Shoshma. Bu chiqindining ustidagi nima? Bu ustidagimi? Ha, bu ustidagi achitqi bujon. Muddat o'tib qolgan ekan, shunga chiqindini tashlashga ketyapdim. Voy, dono qizim, muddati o'tgan narsani oziq-ovqatda ishlatib bo'lmaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin achitqini ishlatsa bo'ladi. Olib ber. Habbalat. Mana bujon. Sen bilan mana shu achitqidan gullaringga o'g'it tayyorlaymiz. Xo'p? Habbalat. Chiqindilarni tashlab kelganda keyin 3 litrli bonkani to'ldirib suv olib chiqasan, yarim piyola shakar olib chiqasan, ikkalamiz gullarga shirinlik tayyorlaymiz. Bujon, shakar deysizmi? Nima, gullarga tortta ayla bermoqchimisiz? Ha. Tortni yaxshi ko'rasan-a? Ha. Ha. Gullaring ham shirinlikni yaxshi ko'radi. Bularga ham o'zi yaxshi ko'rgan o'g'it tayyorlab qo'yamiz. Keyin ko'rasan, gurkirab bo'lsa. Tashab kelaman. Voy, juda ham qiziq ketyapman. Hozir kelaman bujon. Voy, aynan, bo'ladi. Nima qildingiz, oyi? Keliningizni haydab borsam ko'ningiz joyiga tushadimi? Hali birga kirib ulgurmagan. Nevaringizni yetim qilishim kerak menda shuni deb. Nega endi? Zahar kelini deb bitta nevaram yetim bo'lish kerak ekan? Ha?
Menga qara. O'sha Zahar xotining qani nevaramga gard yuqtirsin-chi? Nima qilaman ekan? Nima qildingiz unda, oyi? Nima qilay, ayting? Ayt. Muomalasini tuzatsin. Odam bilan muomala qilish o'rgansin xotining. Muomalani bilmaydi. Kimdan o'rgansin, oyi? Unga buni o'rgatadigan siz emasmi? Men? Voy. Meni gapimga quloq solar ekanmish xotining-a? Ha desam, ma javobi tayyor-ku. Opang keluvdi. Bolam sho'rlik. Yig'lagudek bo'lib ketdi. Tinchlikmi? Tinchlik emas-da. Bitta issiq choy damlang desam, jahl qilib chiqib ketganicha mana 4 soat bo'ldi, haligacha yo'q. Mana dishlarni ko'ryapsanmi? Olib chiqib ketgani ham yo'q. Dasturxonni yig'ishtirish ham o'zimga qoldi. Nima qilay, ayt. Nima qilay? Hozir ay, o'zim bilasan. Bir adabını bersin. Dünyaya kelganiga pushaymon yesin. Bitti onam mı ko'ynidan joy topa olmaysan? Yana nima qilish mumkin? Bilmadim. Ertalabdan buyon hovli supurdim, noy yopdim, kir yuvdim. Orada bola yig'lab qoldi. Olib chiqib, oyijon navaringizga qarab turing desam, na uyni eplaysiz, na hovlini, na bolani dedilar. A ko'rib turibsiz-u, bir qo'limda bola, bir qo'limda kir qanday yuvaman oyijon desam, tiliz bir qarishdi, baqirib berdilar. Ha, to'g'ri qibdi-ra. Shuni boshqacha yo'l bilan tushuntirsa ham bo'ladi-yu. Ozgina jim tursang bo'ladi-yu, baraka topkur. Gap qaytarmasang nima bo'ladi? Qanaqasiga jim turishim mumkin? Axir ko'rib turibdilar, kir yuyapman, bir qo'l bilan bola, bir qo'l bilan kir yuv bo'lmaydi-yu, o'zingizdan bilasiz-ku. Qiynalib ketyapman. Bitta o'zim ish qilaman. Oyjon bo'lsa, na bolani eplaysiz, na uyini deb kesatganlari kesatgan axir har kuni. Opam kelganda ham jah hunaringizni ko'rsatibsiz, rahmat sizga. Ularni oldida ham gap qaytaribsan. Xafa bo'lib ketibdilar. Opajon kelganlarda choy damlab kirdim. Keyin bola yig'lab qoldi, kirib emizib chiqdim. Chiqib o'tirishim bilan kelin, choyni yangilab keling dedi. Axir qanaqa qilib 20 daqiqa ham o'tmadi. Bir choynak to'la qaynoq choy. Qanaqa qilib yangi choyni yana damlab kelish mumkin axir? Ha, o'sha paytda jim tursang o'lib qolasanmi? O'tadi, ketadi yoshu voqea. O'rtib aqirning, hozir uyg'onib ketadi yana. Ey oyimchi, sengacha ham ikkita kelin ko'rganlar. Faqatgina ularning farqi xo'p bo'ladi oyijon deyishi bilganlar. Sen o'zi yangilik bo'lding biz uchun. Sen bo'lsa tilingni tiya olmaysan. Ha bo'pti. Men yomonman. Ketaman. Oyjon ko'cha-mo'cha qidirib, shu kenaylaringizga o'xshagan tilsiz, chaqsiz yaxshi qiz olib kelsinlar. Ha, keting. Qani olib chiqdingmi qizim? Ha, bujon olib chiqdim. Ha, juda yaxshi. Qani, qo'shoniga. Mana bujon. Bujon, mashina hammasini tayyorlaymizmi? Hammasiga tayyorlaymiz. Hamma gullaringga yetish kerak-da. Qani, iliqroqmi? Iliq. Bunga bir qoshiq shakar solamiz. Ana. Ko'rdingmi? Ana endi bir qoshiq achitqini solamiz. Ana. Yaxshilab aralashtiramiz. Ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Sizlar tilinglarda kokteyl deyillarmidi? Ha. Ha, gullaringa kokteyl tayyorlaymiz. Faqat buni hozir quymaymiz. Buni ichkariga olib kirib qo'ygan qizim. O'rab qo'y. Ertagacha tursin.
Mana bu açtıkı açıgenden kegin güllerin hamısı ki azgine azgine'den koyup çıkamız. Kurup sanki güllerin gürgürüp usadı da. Şun değil mi? Bu can, Rostan'ın bunu gülle yakışı koradı mı? Cüdeyim yakışı koradı da. Hop kırık koy kızım bana. Ana. Güllerim özüm, erte geçe sabır kılıyla. Ertege mazza kıp kakçeli çoğalasıyla. Ertege sabır kılıyla. Asal kızım olsun. Kırp koyma. Nima qilay opa? İki o't orasida qoldim. Bir ayolim, bir onam. Lekin ikkalasi ham meni tushunishni istamayapti. Voy, 6 oydan beri it mushugmi oyim bilan Zarnigor. Siz kecha mehmonga kelib siqilib qolgan bo'lsangiz, men 6 oydan beri shunaqa yashayapman opa. İki marta borganda bildim-ku. Undan oldin ham sezgandim. Birinchi indamay kelgandim uyga. Sezmagansiz da. İki safardan beri sorayman oyimdan, tinchligimi o'zi deb. Zarnigorga tilingni tiy. Oyim katta, gap qaytarma. Yo'llarga yur desam, oyis turtkilashni bas qilsin deydi. Oyimga oyi, siz kattasiz. Aldab avrab tarbiya qiling desam, xotining tilini tiysin deydi. Men nima qilay opa? Kecha Zarnigor ketmoqchi bo'ldi. Zo'rga qaytarib qoldim. U ketsa muammo yana ham kattalashadi. Ikkalasi ham yon bergisi kelmaydi. O'rtada men jinni bo'layapman opa. Voy, uyda 2 soat o'tirib men jinni bo'lay dedim-ku. Senga sabr bersin ukajonim. Oyim bilan Zarnigor bir-biridan shunaqangi alamzadaki, hatto eshitishni ham istashmayapti. Zarnigorga ham gapirmadingizmi opa? Oyim o'zi shunaqa qaysarli, shirin gapirsang, yaxshi gapirsang chiqib ketasizlar bu vaziyatdan demadingizmi? Chirsillab turibdi-yu. Oyingiz yonini olyapsizmi deb tashlanib qolmasin dedim-da. Men nima ham qila olardim, ukajon? Anig'ida shunaqa bo'lish. Yordam bering opa, bir nima qilaylik. O'zi bu haqda sizga ayta olmay yurgan. Men nima ham qilaman, uka? Shundoq ham kechadan beri o'ylanaman. Bilmayman, xullas oyimni jahldan tushiradigan, Zarnigorni popugini pasaytiradigan bir ish qilishimiz kerak. Men hech nima qila olmayapman opa. Yoshlik qilyapman shekilli. Bir shayton xotiningni yaxshilab do'pposla deydi. Keyin sal o'zimni bosib olaman, har tarafini o'ylab. Hay hay hay, xayolingga ham keltirma. Nega urasan? Ro'zg'orni, yosh bolasini iplab o'tirgan bo'lsa, yaxshi qarab o'tirgan bo'lsa, nima uchun urishing kerak? Umuman o'ylama bunaqa gaplarni. İshonasmi, uyga borishga bezib qolganman opa. Bir nima qiling iltimos. Men nima qila olardim ukajon? Qo'limdan nima ham kelardi. O'zi oyim aytdilar, axiri tan oldilar. Tutumiga gap yo'q. Bundan e'tirozim yo'q dedilar. Faqat ozgina shu tili borda dedilar. Menga qarang. Ana Ma'rifat buvini oldiga borib ko'rasizmi? Ula ko'p ko'rganlar, hammani muammosini hal qilib yuradilar-ku. Voy, yasha uka. Ana yo'lini topding. Albatta o'taman. Yaxshi yo'lni topib berding. Rahmat uka jonim. Turjon, sizni so'rashyapti. Kim ekan? Bilmadim. Alo? Assalomu alaykum, buvijon. Va alaykum assalom. Buvijon, men fermer boboning keliniman. Tanidingizmi? Yaxshimisiz bolam, gapiring. Bilasiz, kichkinam 2ga kirgan. Shuni og'zi yara bo'ldi. Nima qilay buvijon? Doktorga olib bormadingizmi? Ha, olib bordim. Kecha, bugun ertalab ichirdim dorisini. Endi dorini ko'rsa, og'zini mahkam yopib olgan. Voy, go'dakkina qiynalyapti ekanda. Ovqatdan yeyolmayapti. Doridan bezor bo'pti-da. Menga qarang kelin. Meni gaplarimni yaxshilab eshiting. Bolangiz ovqatga kirganmi? Ha, ha, ovqatga kirgan. Ha, unda bolangizni ovqatiga rayhonni bargini maydalab to'g'rab solib yediring. Ichini yaxshi qiladi. Ichidagi kasallik tiliga chiqqanda uni
Keyin menga qarang, ana chakanda moyini topsangiz, tiliga sursangiz yaxshi bo'ladi. Yoshoshmang, chakanda moyi ham achchiq. Unga biroz asal aralashtiring-da. Ha, kichkina qoshiqda ikki mahal ichiring bir kunda. Yaxshi bo'lib qoladi. Voy. Soliha, darvozaga qara, kimdir keldi. Kelin, chakanda moyini topolmasangiz o'zimga keling. O'zim da bor, beraman. Mayli, mayli. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan, Soliha, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Uydagilar yaxshimi? Hammalari tinchmi? Ma'rifat bu joy uydamilar? Ha, uydalar, keling. Kiring. Kim ekan, bola? Rahmat. Kim? Assalomu alaykum, bujon. Va alaykum assalom. Keling, keling. Oyjon, navarizga qarab turing, yig'layaptimi, ovqat qilyapmi? Oyjon, qaraysizmi? Qarab turing. Ostonada turib gapirilmaydi. Yo kiring, yo chiqing. Undan keyin ikkala quloqingiz bilan ham eshitvoring. Menga buyruq bermang. Qachon buyruq berdim, oyjon? Axir eshitib turibsiz-ku, navariz yig'layapti. Uyoqda ovqatim kuyib ketyapti. O'zi hech tirnoq orasidan kir qidirishni bas qilmas ekansiz-da, oyjon. Mayli, o'zim qarayman. Tarbiyasiz. U hech qachon odam bo'lmaydi. Kerak bo'lsa, bolani ham ovqatni ham yipla. Juda boshim qotib qoldi. Ukam ikki o't orasida qoldi-ya. Ikkalasi bir-biriga juda alamzada bo'lib qolibdi-da. Ha. Endi bularning orasini birdan yaxshilab bo'lmaydi. Ha, nimasini aytasiz? Bir-birini ko'rarga ko'zi yo'q. Sanamni nima jin urdi, kap-katta xotin? Ular azaldan shunaqalar, oyim. Yaxshi gap bilan ilon inidan, yomon gap bilan pichoq qinidan chiqadi degan gap bor. Bildingizmi? Endi biz shunday bir reja qilamizki, ko'rasiz. Yaxshi gapni ta'siri qanday bo'lishini ko'rasiz. Rostami? Bunday qilamiz. U uyda kelinga eng yaqin odam ukangiz, to'g'rimi? A shunday bo'lgandan keyin ukangizga tayinlang, bugunoq tayinlang. Kelin qanday holatda bo'lishidan qat'iy nazar. Bir ishni qiladimi, qilmaydimi, achiq tizzig gapiradimi, qovog'ini soladimi, ahamiyat bermasin. Faqat yaxshi gap gapirsin, chiroyli gaplarni gapirsin, erkalatsin. Tushundingizmi? Ha, erdan yaxshi muomala ko'rgandan keyin o'z-o'zidan qaynonasiga, qayinbo'yinlariga, erini urug'lariga yaxshi xizmat qiladi, hurmat qiladi. Xo'p, bujon, hoziroq aytaman. Endi ozgina yolg'on ishlatamiz. Bo'larmikan? Bo'ladi. Eri xotini murosaga keltirish uchun biroz yolg'on ishlatmasak bo'lmaydi. Qarang, ukangiz kelinga aytsin. Opam menga aytdi, mehmonga kelgan ekan, onamni qaysarligiga ham chidayapti, uy joylarni chiniqroq qilyapti, xizmat qilyapti, oshovqat tayyorlayapti. Kelinga rahmat degim keldi. Shunga bir sovg'a olib bersammikan deyapman, deb aytdi opam desin. Voy, sovg'a? Qanaqa sovg'a? Ha, endi hadiya odamni ko'nglini yumshatadi. Sovg'a hammaga ham yoqadi. Ayniqsa onangizni xizmatini qilib o'tiribdi. Mayli-da kelin. Ha, ko'nglini olish uchun, ukangizni xotirjamligi uchun biror narsa aytasiz-da, Oygulxon? Ha, to'g'ri aytasiz. Tunov kuni bir chiroyli ko'ylak sotib olgandim. Uyga olib kelib kiyib ko'rsam, erim biroz torroq ko'rindi dedilar. Torroq tuyuldi dedilar. O'shani sovg'a qilsammikan? Bo'ladi. Menimcha unga juda yarashadi. Mana tayyor ekan u. Ko'nglini olasiz, xursand qilasiz. U xursand bo'lsa, qaynonasiga yaxshi gapiradi, xizmatini qiladi, eriga kulib qaraydi. A shunday qilib er-xotin murosaga keladi-da. Oygulxon, undan keyin ko'rasiz. Bu birinchi qadam.
Keyin yana boshqalarni davom ettiramiz. Rahmat buvijon. Boringizga shukr. Sog' bo'ling. Zari. Sekin gapirmang. Endi uxladi. Uxladim. Yomon yolg'onchi bo'lib ketyapsan-da lekin. Hozir bu yolg'on gapirdim. Kecha nima deding? Opajon kelgan paytlari Oyjon bilan salg'injilashib qoldik deding. Opam bo'lsa hozir telefon qilib butunlay boshqacha gapiryapti. Nima dedilar? Seni maqtayaptilar. Ro'zg'ori chinniday qilib o'tiribdilar. Qo'li shirin, tili shirin deb maqtadilar. Lekin rostanam qo'li shirin, tilini bilmadi. Kenji, oyimning jig'liklariga chidab o'tiribdilar. Yaxshi kelin deb maqtadilar. Asosiy gap qolib ketibdi-yu, Zarin. Yaqinda yangi ko'ylakli bo'larmishsan. Ko'ylak? Opam aytdilar. Xullas, senin şu faziletlerin için onlar senge zor köylek sova kımakçı ikerler. Ya namaz akıllı yapsız mı? Yok, rast ayet yapın. Opam ayet dedi. İrteki bozor geçiyorum ben de dedi. Hatta ki, mene seni ölçe miyim sonra bile miye ayettim. Opam zor da. Bitti yapıradılar, ayet gellerini kılardılar. İkinci, onların fikirlerden ilhamlar mende yem bitti koyu bay. Zor koyu, senge yok adı. Xullas, eğer rastanım şu tariflerge mas bu buyursun, oyimning injiqliklariga chidasang va ularni ko'ngillarini topa bilsang, o'sha yangi ko'ylakka mos tufli mendan bo'la olasan. Rostdanmi? Rostdan. Va'da va'da. Keyinchi bitta siri bor. Agar oyimning injiqliklari sal toshib ketgudek bo'lsa, ozgina sabr qil. Ko'z yum. Keyin mavzuni shundoqini burgunda boshqa mavzu bilan ularni aldab ketsang bo'ladi. Men bolaligimda shunaqa qilardim. Yomonam ayyor sizda. Nima qildim? Senga sovg'a beraman deb ham baloga qoldim. Yaxshi ham siz borsiz. Kelin. Kelin. Labi oyijon chaqirdingizmi? Ha, chaqirdim. Men to'yga ketdim. Kechqurunga yumshoqqina qilman deqlarsiz, xo'pmi? Xo'p bo'ladi oyijon. Ha? Nechuk? Mantiqsam, bolaga kim qarab turadi, demaysizmi? Oyimni injiqliklariga chidasang va ularni ko'ngillarini topa bilsang, o'sha yangi ko'ylakka mos tufli mendan bo'lasiz. Uzun tillaringiz qayoqqa ketdi? Ha, oyijon, to'yga shu ko'ylagingiz kiyib borasizmi? Ha? Nima qildi ko'ylagimga? Haligi yashil ko'ylagingiz bor-ku, gullik. O'sha ko'ylagingiz kiyib qoling. O'sha ko'ylagingiz sizga juda ham yarashadi. Ayniqsa ro'molingiz bilan bir-biriga tushadi. Men dazmollab chiqaman. Maylimi oyijon? Keyin oyog'ingizga toshlik to'plingizni olib chiqaman. Hamma kiyimlaringiz bir-biriga juda ham mos tushadi oyijon. Bugun to'yda eng chiroylisi o'zingiz bo'lasiz. Maylimi? Hozir men dazmollab chiqaman. Tovba. Bugun kelin chap emas, o'ng tomoni bilan turibdimi?
Opa, vaziyat siz o'ylagandan ancha jiddiyroq. Harakatimizni qilmasak bo'lmaydi, nimadir qiling iltimos. Kecha bilasizmi nima bo'ldi? Oyim xotining asabimga tegyapti. Atelab muloyim mushuk rolini o'ynayapti dedilar menga. Men nima qilay, opa, qiynalib ketdim to'g'risi. Nima yo'l tutishni bilmay qoldim. Agar yana shunaqa qiladigan bo'lsa, onasini chaqiraman-da, qizini haydayman dedilar. Xo'p, opa, bir nima qiling iltimos. Xo'p, opa, odamlarning oldida sharmanda bo'lmaylik iltimos. Xo'p. Oygul qizim, o'zim o'ylaganimdek bo'libdi. Unda ikkinchi rejani amalga oshiramiz. Qanaqa reja u? Endi rol o'ynaysiz. Voy, meni? Qanday qilib? O'tgan safar kelganingizda aytdim. Er xotinni murosaga keltirish uchun biroz yolg'on aralashtirsa bo'ladi, deb. Endi yana yolg'on gapirasiz-da. Oyizga aytasiz. Kelin sizga gapirgan gaplardan xijolat ekan, juda uyatdaman. Oyimdan xijolatman deb aytdi menga, deysiz. Ha. O'xsharmikan? O'xshaydi. Mayli. Ukamni oilasini tinchligi uchun harakat qilib ko'raman. Shunaqa degan. O'zim ham hayron bo'ldim, ha? Meni mazah qilyapti deb o'ylabman. Nega mazah qilsin, oyi? Ha, yosh bo'lsa ham tushunib yetibdi-ku mana. Kecha kechasi menga yig'lab gapirdi. O'ylab qarasam, oyim sizlarni bir o'zi katta qilgan, uch o'g'il, bir qizni ersiz to'y qilib, uyli joyli qilish hazil gap emas. Ha, balki shunga ham asablari charchagandir. Men shularni o'ylamabman, o'ylab ko'rmabman dedi. Voy voy. Menda asab qoptimi, a? Asab qoptimi? Shu paytgacha kallasi qayerda ekan? Aqli qayerda ekan, a? Voy, oyi, yoshlik qilganda. Ha, balki onasi tushuntirgandir. Qo'ni qo'shnidan eshitgandir. Ha, shuni tushunib yetibdi-ham-ku. Oyimdan kechirim so'ray olmayapman. Juda ham uyatdaman. Ayting, meni kechirsinlar dedi. Endi sira ham gap qaytarmayman. Chizgan chiziqlardan chiqmayman dedi. Voy. Rostami? Oygul, chindan ham chizgan chizig'imdan chiqmayapti. Nima desam xo'p deydi. Aytganlarimni hammasini bajaryapti bolam. Menga qara. Rostdan pushaymonmi? Men sizga nima deyapman, oyi? Sizdan kechirim so'ray olmayapti, xolos. Siz ham endi qasrlik qilmay kechira qoling. Voy, bolam. Kechirmay qayoqqa ham borardim. Shunchalik o'zi tushunib yetibdi-ku. Axir bu ham bolam-da. Kelinimni ham qizim deb qabul qilganman. Axir bolam orqasidan kelgan-ku, bola. Yashang o'zimni oyijonim. Oyi. O'ziga seni kechirdim deb yurmang, xo'pmi? Uyalib qolmasin tag'in. Voy. Men o'zim sekin aytib qo'ya qolaman. Voy. O'libmanmi? O'ziga hech qachon aytmayman. O'ziga bildirsam, agarda kechirdim desam, yana boshimga chiqib olishi mumkin. Shundaymi? Aytmayman, xavotirlanma. Menga qara. O'zichi xijolat bo'lib, uyalib yurganini sezdim. Ha? Shunday qiling. Mayli, oyi, yaxshi o'tiring. Biroq kun o'tib qolarman. Ha, mayli bola. Qudamlarga salom degan, kuyovimga ham salom de. O'zingni ehtiyot qil. Xo'p bola. Xo'p, xavotirlanma. Hali hammasi yaxshi. Xo'p bola. O'zi tushunib yetibdi-ku. Baxtli bo'lsin bolalarim. Qormang qizim. Voy ajon.
Selamet bo'ling. Nabiram uxlab qoldimi? Ha ha, uxlatib chiqdim hozir. Voy bola. Piyoz menga bering, ko'zlaringiz achishyapti, bering. Yo'q, yo'q, ko'zim achishmaydi bola. Yo'q, yo'q, yo'q. Siz boshlan to'g'ri qoling. Voy. Ana. Voy. Oyjon, ko'rdingizmi? Nabirangiz ham bu jonim menga qarasin, yonimda o'tirsin deyapti. Voy bolam ey. Bir sizga yordam beradiganimda shuni ham ko'p ko'rdi-ya. Men bo'lsam, nabiramga qaray, a? Voy, ko'zingizdan yosh oqishini qarang, bola. Bo'shi maydalang chiqib qilaman men. Xo'p, ayja, mayli. Shunday tilla kelinim borki, ko'zlaridan yosh oqsa ham menga qaraganda jilmayapti. Hozir, mana, mana. Hozir. Assalomu alaykum. Voy, buvijon. Va alaykum assalom. Ha, oyqin qizim. Yaxshimisiz? Rahmat. Buzumisiz? Rahmat, bolajonsiz. Voy, yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Yaxshimi? Yaxshi. Kelindan gapiring. Voy, suyunch bering. Ha? Oyim bilan kelinim shunaqangi opoq-chopoq bo'lib ketishibdi. Voy. U kam aytib qoldi, qo'ng'iroq qilib. Shunga chiqdim yoningizga. Rejamiz ish beribdi-da. Voy, qanday yaxshi. Qo'sha qarasin, baxtli bo'lsin. Biroz yolg'on ishlatib, hiyla ishlatgan bo'lsak ham, eri xotinni, qaynona kelinni murosaga keltirdik. Qo'sha qarasin. Bilar, aytganingiz kelsin. Sizga shirinlik ilindim, bujon. Mazza qilib choy bilan ichib olasiz. Hamma maslahatimga yaxshi rioya qilyapsiz. Hadiya insonni ko'nglini yumshatadi. Endi ikkalamiz birga o'tirib, mana shu shirinlikni tanovul qilamiz. Boringizga shukr. Hamisha salomat bo'ling. Siz yechmagan muammo bormikin bu dunyoda? Rahmat, sog' bo'ling. Hammaning oilasi tinch bo'lsin. Ilohim, yoshlar qo'sha qarsin. Aytganingiz kelsin.